o'zbekiston respublikasi oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligining oliy ta'lim muassasalarida dars mashg'ulotlarini mavzular bo'yicha joylarda sayyor o'tkazilishini ta'minlash to'g'risidagi buyrug'iga asosan buxoro davlat universitetida bir qator fanlardan dars mashg'ulotlarining samarali tashkil etilishi uchun belgilangan joylarda sayyor darslar o'tkazilishi an'anaga aylangan navbatdagi ana shunday sayyor dars kulol ustozoda kulolchilik turistik markazida tashkil etildi sayyor dars marketing va menejment kafedrasi o'qituvchilari boshchiligida turizm bakalavriat ta'lim yo'nalishi talabalariga tanishuv amaliyotidan turistik korxonalarda marketing tizimi iste'molchilarga turistik biznes subyektlari tomonidan ko'rsatiladigan xizmatlar mavzusida tashkil etildi ma'lumki turizm o'zbekistondagi eng istiqbolli tarmoqlardan biri bo'lib ikki yil ichida mamlakatda sakkiz yuzdan ortiq turizm infratuzilmasi loyihalari hayotga tadbiq etildi yetmishta yangi sayyohlik yo'nalishlari tashkil etildi o'zbekistonda chet ellik sayyohlar soni ikki baravarga ko'paydi turizm sohasidagi daromadlar to'rt barobarga oshdi buning natijasida kelgusida kamida bir million yangi ish joylarini yaratish imkoniyatlari paydo bo'lmoqda universitetimiz tomonidan tashkil qilingan sayyor darsda g'ijduvondagi kulol ustozzoda oilaviy korxonasiga tashrif buyurdik bu yerda muhit shunaqangi zo'r turizmni rivojlantirish bo'yicha ham ko'p ishlar qilingan mana ko'rib turgan joyigiz hozirgi muzey galereya hisoblanadi va biz bu yerda juda judayam ko'p tavsiyalar takliflar va kulolchilik sirlari asrorlarini o'rgandik va bizni kelajakdagi faoliyatimizda bu juda judayam katta o'zini hissasini qo'shadi degan umiddaman kulol ustozoda kulolchilik turistik markazi bugungi kunda turizm bozorida o'z o'rniga ega bo'lgan sayyohlik korxonalaridan biri hisoblanadi shuningdek bugungi kungacha g'ijduvon kulolchilik maktabining mustahkam tayanchlaridan biri sanalgan hunarmandchilik markazi hamdir o'zbekiston respublikasi xalq ustasi alisher narzullayev va uning o'g'illari tomonidan mahorat bilan ishlangan sopol buyumlar undagi ranglar uyg'unligi naqshlar nafisligiyu asosan ularda milliy an'analar ustuvorligi xorijlik sayyohlarda katta qiziqish uyg'otib kelmoqda man endi oltinchi avlod shu sohada bizni avlodimiz shu qariyb ikki yuz ellik yildan beri shu hunar bilan shug'ullanib keladi asli yo'nalishimiz shu an'anaviy g'ijdvon kulolchiligi bu hali e, o'g'lim aytganday shakl jihatdan e, 75-80 saksonxi naqsh jihatdan ikki yuzga yaqin an an'anaviy shu naqshlar keyin har bir usta yana o'zini bir chiroyli hissasini qo'shadi shu bilan bu boyib chiroyli bo'lib kelaveradi keyin bizaga keladigan shu turistlar ham shu sopolni ba'zilar shunday ish qilib ishqivoski qanday tayyorlanadi loy tuproq hali aytganda hamma hammasini jarayonlarni ba'zilari shu surishtirib o'rganib ketadilar qayerga mehmon olib borsangiz albatta o'sha boradigan joyingizni o'sha keling hunarmandchilik bo'ladimi bu yo tarixiy obidalar bo'ladimi ularni tarixini juda yaxshi bilishlaringiz kerakda bu narsa e, mehmonlarga turistlarga juda ham zarur informatsiya agar shu tarixni masalan yaxshi tushuntirib bersangizlar mehmonlar juda xursand bo'ladida g'ijhduvon an'anaviy kulolchiligi bezak san'atiga kiradi mahsulotlarni xorijlik va mahalliy xaridorlar asosan bezak sifatida sotib olishadi sayyor dars turistik markaz faoliyati misolida o'tib berildi sayyohlik bozorida talab etilayotgan mahsulotni ishlab chiqarish ularni bozorda muvaffaqiyatli ilgari surish va bozorni qamrab olish uchun turizm marketingi fanidan xabardor bo'lish uning nazariy tavsiyalaridan amaliyotda oqilona foydalana olish zarur bo'ladi shu sababli kelajakda turizm sohasida faoliyat yuritishi lozim bo'lgan kadrlarga turistik marketingi to'g'risida umumiy tushunchalar berish uning o'ziga xos tomonlarini anglatish turistik bozorda samarali faoliyat yuritish yo'llarini ko'rsatish maqsadida turistik korxonalar va markazlarda sayyor darslar o'tkazib borilishi o'z natijalarini bermoqda sayyor dars mashg'ulotlarining ahamiyati shundaki talaba tinglagan nazariy bilimlarini ko'rgazmalilik va ko'rsatmalilik asosida yanada mustahkamlaydi bunday puxta bilim ularning xotirasida bir umr muhrlanib qoladi